Man sizga bitta mashina sovg'a qilaman. Yo'q, e. Do'stlar, Ramazon munosabati bilan shu bolaga ehson qilmoqchiman. Hammalaringiz bilan birgalikda. Bir minut ushlang shu yoqqa. Keling, keling. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Ravshan. Ravshan? Mehnatda yakshanba kuni. Har kun mehnat. Gap yo'q, adishi, adishi. Necha yoshasiz? 22-yilda 23. Hamma yakshanba dam olibdi-ku. Onangiz, otangiz borlarmi? Borlar. Hozir ishingiz tugaydimi shundan keyin yoki yana ishlaysizmi? 8-9 8-9 gacha ishlaysiz. Bir kunga qancha topasiz? Shu 4 soat ishlasam 100 ming, 120 ming. Man sizga shu bugungi ishlaganingizni bersam, и siz borsangiz uyga, onangiz bilan, endi onani saniki maniki bo'lmaydi, begonasi bo'lmaydi. Onangiz bilan bugun o'tirib, bir chaqchaq qilib o'tirsangiz, o'shani ajri manga ham tegsa-da. Mana buni oling ana. Yo'q. Man sababchi, Xudodan hammasi. Man hech kimman. Turaman o'zi nima uchunligini. Oling, man sizga tushuntiraman. Bitta narsa qilamiz. Man sizga bitta mashina sovg'a qilaman. Yo'q, e. Ha, mashina подарок qilaman bitta. Yo'q, aka. Rostdan. O qo'ymang, oling. Man sizga mashina beraman bitta. Eshiting meni, eshiting. Man hech qanaqa reklama, peklama bunaqa oladigan bloger emasman. Man biznesmenman. Sizga bitta mashina sovg'a qilaman. Man emas. Ana hamma Instagramga agar shu bachaga ana sababchi bo'ling hayotini o'zgarishiga desa odamlar, полностью qo'llab-quvvatlasa, kim qayerdagidir, masalan, masxarabozlarni qo'llab-quvvatlab 300 ming, 400 ming layk bo'lsa-ku, ha? Shuni sizga bo'lsa, agar hamma qo'shilib, Es O'zbekiston har bir bosgan inson hayotingizni o'zgarishiga sababchi bo'lish hissasi bo'ladi. Laykiga, kommentariyingizga, bir birovga yuborganiga birlashib, birta insonni taqdirini o'zgartirish mumkinligini ko'rsatmoqchimanda. O'zbek agar birlashsa, odamlar birlashsa, qanaqa kuch ekanligimizni mandan emas, hammamizni oldimizdan. Ana shu videoga kim layk bosadi, kommentariy yozadi, bir birovga yuboradi, o'sha shu ehsonga deymizmi, shu narsaga hamma hissasini qo'shganday bo'ladi. Sizga keyin man o'sha narsani topshiraman. Nomeringizni berasiz manga, man sizga mashina beraman. Tashlang ko'ringiz. Gazmi? Tamam. Bu keyin ishni almashtirib, o'qishni bu gazni bo'lsa, man дальше siga ham qarashaman, bo'ladimi? Tamam. 99lik, ana shu mening nomerim. Aka. Gabi, adish. Birinchi marta bo'lyapti bu hayotimda. Biron kishi bunaqa qilmaganmi oldin? Chivi beradi 2000, 3000, shularga ham rahmat deb o'tiramiz, lekin bunaqa siz поддержка da hali birinchi marta ko'ryapman. От души. Sizdaqalar ko'paysin, aka. От души. Gazni Mayli, bo'lsin. aka. Mayli, sog' bo'ling.